Kimlere gideceğim mi sen ya? Haa, bugün kimlere gideceğim? Sen avurur oluyorsun. Alo? Bu istansıdır oğlum. Bizim ya. Uzbekistan'da gayiler yana şunu diye kuturup gitti mi? Blogerler gayilerini tanqid kılmaya kalgeni ge. Begin o haydovchilarni ushlab yana itday akillab boshladimi? Siz mashinangizni qanday qo'yib qo'ygansizmi? Qanday qo'yaman senga? Nimaga burilib chiqishga qaror qilib qo'yyapsiz? Yo'lchi. GAI xodimi xizmat avtomashinasini shundoqqina burilishga qo'ysa-yu, bu yerdan burilib o'tayotgan har bir haydovchini to'xtatib, sansirab uni kamsitib, haydovchi guvohnomani beradi, transportasi. Nima sabab? Sen kuramam proverka. Bugungi videom juda ham dolzarb. Shuning uchun reklama yoki shunga o'xshash keraksiz narsalar umuman qo'yilmaydi. Siz esa klass bosib ko'rsangiz, bas. Assalomu alaykum, Ma'ruf Rahimqulov kanalining ashaddiy obunachilari. Yaxshimisizlar do'stlar? Bugun bizlarga bitta murojaat kelib tushdi. Mana bu GAIni qilgan xatti-harakatini ko'rishimiz mumkin. Videoni boshida ko'rganingizdek, bu haydovchini to'xtatib, o'zini hurmat qilmagan holda hurmat talab qilib, haydovchini sansirab, undan hujjat talab qilyapti. Tipa razbor qilyapti. Marhamat, videoni birgalikda tomosha qilamiz. Qolganini keyin gaplashamiz. Qo'limdan hamma narsaga. Og'irroq bu deb aytaman. Og'irroq bo'lib tursin. Bugun kim bilan yashaysanmi sen ya? Ha, bugun kim bilan yashaysan? Sen og'irroq yashaysan. Alo? Bo'yingni tanishtirib yuboring. Men senga aytdim. Bo'yingni tanishtirib yuboring. Alijon Odilbek Quvonovichman. Tushunarlimi? Dastringiz ko'rsating. Yana nima ko'rsating? Dastringiz ko'rsating. Nima uchun haydovchini guvohnomaga ko'rsatmayapsiz? Men sizdan siz hal mendan so'ragansiz, men avval sizni ko'rishim kerak bo'ya. Men avval ko'rishim kerak. Men senga bo'ya so'radim. Sizni ko'rishim kerak. Gaymisiz, gaymasmisiz? Men yana nima kerak senga? Ko'rmayapsanmi? Ha, hech narsani ko'rmayapsan. Yo'q. Ha, hech narsani ko'rmayapsan. Oddiy fuqaro ham kiyib olaveradi. Yo'q, sen shunaqamisan? Yaxshilab bilib meni formamni qara, yaxshilab ko'rsatib yubor. Anovlaringni ko'rsat, kerakli joylaringni ko'rsatasan-da meni. Tushundingmi? Unaqa bola bo'lma. Nima qilishingni qilyapsan? Unaqa bola bo'lma demayman. Siz dastringizni ko'rsating. E, 10 marta ko'rsataman senga. Ko'rsating. Sen menga hujjatingni ko'rsata olmaysan. Yo'q, siz avval ko'rsatsiz, dokumentingizni, keyin men ko'rsataman. Nimani? Dokumentimi? Yo'q, og'irroq bo'lib aytaman. Og'irroq bo'lib turibdi. Orqaroqayda mashinangni? Nimaga orqaroq? Hamma narsani ko'rishdim, orqaroqayda. Siz mashinangizni qanday qo'yib qo'ygansiz mana? Qanday qo'yaman senga? Nimaga burilib chiqishga qaror qilib qo'yib qo'yyapsiz? Yo'l chekasida turibdi, nima deb? Yo'l chekasi emas bu, burilishda turibdi. Men qanday chiqishim, palasan bosib chiqishim kerak. Qayerga burilishim kerak? Men mana shu yerga burilishim kerak. Bo'ldi. Ne poruchikni burmading? Ye poruchik, siz qanday qo'yib qo'ygansiz? Men senga aytayapman, nega poruchikni burmading, men seni oldinga keldim. Agar burganingda men senga olardim deb aytayapman. Oling hozir. Nima bo'lmay endi aytyapsan? Oling hozir oling. Okay. Ha. Og'irroq bo'ldimi? Og'irroq bo'lyapman. Siz udastringingizni ko'rsating. Keyinchi? Udastringingizni ko'rsating. Yana nima ko'rsating? Yo'q, bo'ldi. Udastringingizni ko'rsatasanmi keyin hujjatlarni? Ha. Bo'ldi, qasam. Mana bu. Yo'q bo'ldi. Alijon Odilbek Quvonovich. Ha, bo'ldi, o'qib bo'ldi. Bo'ldimi? Qanaqa dokument beraman? Haydovchi guvohnomani berasiz, transport vositasi hujjatlari. Nima sabab? Shuni ko'raman proverka. Nimaga? Bironta nima qildim? Yo'q, qoida buzganim yo'q hozircha. Sensiramasdan gapiring. Nima dedim men senga? Sensiramasdan gapir. Yo'q, qancha og'irroqmi? Og'irroq bo'lyapman. Sensiramasdan gapir. Yo'q, og'irroqmi? Sensiramasdan gapir. Hali tuhmat qildi ham deysan. Yo'q, sensiramasdan gapiring. Yo'q, og'irroqmi? Og'irroq bo'lyapman. Sensiramasdan gapir. Ko'rsating akra. Bo'ladimi? Aka demak siz ham bo'ladi. Men o'zim nima deyapsan? Sensiramasdan gapiring deb. Men o'zim hurmatim juda yaxshi bo'laman. E, yaxshi. Hozir bo'ladi. Shoshlama bola. Planshetingizga o'tsiz chiqadi. Sen so'rayapman bu. Mol bizni ko'rsatma. U akam, Radna akam. Poruchikni yoqdi, maylimi uka? Aka, siz bunday qo'ymaydi-da. Yo'q, sen bu yoqqa endi ketardi, maylimi? Senga o'xshab mana shuni burilyaptilar to'g'ri uni. To'g'ri o'tyapti, o'tyapti uni ko'ra, menga qara. To'g'ri o'tyapti uni ko'ra. Qanday to'g'ri o'tdi? Ey, qo'ysan. Haydovchimizga og'irroq bo'lgan deb, sen bugungi kun bilan yashaysanmi deb gapirmoqda bu tentak sifat GAI. Bu gaplari qaysi qonunga tayanib gapirmoqda bilmadimi?
lekin aniq bilaman, bilimi nolga tengligini. Qo'limdan hamma narsa kelgan. Og'irroq bu deb aytaman. Og'irroq bo'libdi. Bugun kun bilan yashaysanmi sen? Ha, bugun kun bilan yashaysan. Og'irroq yashaysan. Eslatib o'tamiz. Ma'muriy kodeksda inson o'z mansabidan kelib chiqib, biron bir shaxsga bosim o'tkazish, qo'rqitish yoki asossiz haydovchidan hujjat talab qilish qat'iyan taqiqlanadi. Agar ushbu holat sudning qarori bilan yiliga 2 marta davom etadigan bo'lsa, bu GAIga nisbatan nafaqat vazifasidan ozod qilish, balki jinoiy javobgarlikka ham tortiladi. Videomizdan xulosa qilsangiz, biz juda ham xursand bo'lamiz. Mana bu qo'shtirnoq ichidagi GAI xodimini xizmat faoliyatini yuqorida aytganimdek, nolga teng. Mashinasini-ku qo'yganini umuman gapirmasa ham bo'ladi. Aniqroq qilib aytganda, gapirishga til ojiz. Nimaga? Siz mashinangizni qanday qo'yib qo'ygansizman? Qanday qo'yaman senga? Nimaga burilib chiqishga halol qilib qo'yib qo'yyapsiz? Yo'l chekasida turibdi. Nima deb? Yo'l chekasi emas bu, burilishda turibdi. Siz nima fikrdasiz? Kommentariyamiz ochiq. Bemalol yozib qo'yishingiz mumkin. Hurmatli haydovchilarimizdan shuni ham iltimos qilib qolamiz. Ba'zi bir mana shunga o'xshagan savodsiz qo'shtirnoq ishlaridagi GAI xodimlardan e'tiborliroq bo'ling. Ehtiyotroq bo'ling. Chunki qo'liga tushib qolsangiz, xato qilmasangiz ham sizni jarimaga tutishga harakat qiladi. O'zi bilimi yo'q-u, lekin sizdan bilim talab qiladi. O'zi birovni hurmat qilmaydi-yu, lekin sizdan hurmat talab qiladigan ba'zi bir GAIlarni shunchaki yuqori turuvchi organlarga topshiramiz va xolos. Fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Sizlar bilan Ma'ruf Rahimqulov bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling. Omon bo'ling.